Juda ham arzon, juda ham zo'r narxlarga olib ketadi. Unix pochtaga rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Biz aslini ishimiz mana bunaqa katta-katta чемодан, sumkalar bilan shug'ullanamiz. Чемоданchi Abdu profilidan ko'p klientlarga yuk chiqarib beramiz, заказ qabul qila olamiz. Bu borada bizga yordam beradigan eng yaqin ishonchli pochtamiz Unix pochta bo'ladi. Unix pochta bilan bir yildan oshiq vaqtdan beri ishlab kelamiz. Aka, shu Unix pochtani nima uchun tanlagansiz? Biz juda ham ko'p pochtalar bilan ishlab ko'rganmiz Unix pochtagacha. Bizni чемодан, рюкзак, shunaqa narsalarimiz объем i katta. Nomini aytmayman, bir xil pochtalar bor, bitta чемодан imizni narxini u 150 000, 200 minggacha olib ketgan joyi bo'lgan. A bizada to'rttalik oladimi, uchtalik oladimi, juda ham arzon, juda ham zo'r narxlarga olib ketadi. Unix pochtaga rahmat. Unix pochtani yana bitta qulaylik tarafi, do'koningiz shahar ichida bo'ladimi, shahar sal chekkarog'ida bo'ladimi, o'zlari borib, o'zlari olib ketadi. Faqat yukingizni o'zingiz ortib berasiz.